Homila suvlari nega ifloslanadi? Siz nima deb o'ylaysiz? Bunga ikkita katta sabab bor. Birinchi sababi homila o'zining axlatini, ya'ni biz tibbiyot tilida mekoniy deymiz, shu mekoniyni homilani o'rab turuvchi qovanoq suvlariga axlatni chiqarishi. Ikkinchi sababi esa onada yoki homilada bo'ladigan infeksion yallig'lanish kasalliklari. Xo'sh, nima sababdan homila axlatini o'zini o'rab turgan qovanoq suvga chiqarib, suvni ifloslaydi? Buning sababi birinchi o'rinda homila gipoksiyasi, ya'ni homilaga kislorod yetishmovchiligi. Ikkinchi o'rinda esa homilaning muddatdan o'tib ketishi. Keyingi o'rinda esa kindikning o'ralib qolishi, ya'ni o'z ko'pi atrofida yoki bo'lmasa chaqaloqning bo'ynidan yoki bo'lmasa tanasidan o'ralib qolishi homila suvining ifloslanishiga sabab bo'lishi mumkin. Homila suvining ifloslanishi xavflimi? Har doim ham bu xavfli emas, lekin akушер-ginekolog nazoratini talab qiladi. Agar sizga homiladorlik davomida homila suvlari iflos deyishayotgan bo'lsa, buni akушер-ginekologingiz nazoratini olib boradi.